2021-yil Dubay shahrida fotosessiya qilingan kolleksiyamizdagi liboslarni haliyam mijozlarimiz uchun individual nimani tikib kelyapmiz. Premium качество dagi bu chiroyli ansamblimizni har doim nozik didli mijozlarimizni qo'ynidan joy egallab kelgan. Ansamblimizni sotuvda yo'q, o'zinglar uchun xohlagan ranginglarda индивидуальный заказ bersanglar bo'ladi. Bu заказ imiz Moskva shahriga доставка ga yo'l oladi. Sifatni qadrlovchi hamma mijozlarimizni Budur showroomida kutib qolamiz. Demasidagi gullari har bittasi ручной qilib ishlangan. Ponimiz yengsiz qilib modellashtirilgan, ichidagi baza ko'ylagini yengi bor, shunaqa setkadan mana крученный gullar bilan shunaqa chiroyli qilib mana ishlab chiqqanmiz. Ko'ylagimizni oldi qismidagi ручной laridan mana etak qismiga ham qo'shimcha qilganmiz. Mana kiyilganda juda ham chiroyli turadi ko'ylagimizni o'zi ham.